네, 반갑습니다. 노길경 교수입니다. Assalamualaikum, Profesor Nogil Golman. 자, 오늘은 저번 시간에 이어서 수업을 진행할 건데요. O'tgan safargi darsimizdan kelib chiqib davom ettiramiz. 우선 안내 말씀을 드리겠습니다. Bizni sizlarga e'lonimiz bor. 지금 보강주간이라서요, 수업이 두 개가 연속으로 올라갑니다. Bizda hozir ikkita darsimiz mashq sifatida o'tib ketyapti. 그래서 보강 일정을 공지 드렸으니 잘 확인하십시오. Qo'shimcha darslarni jadvalini e'lon qildik, e'tiborli bo'linglar. 기존에 있던 시간표에서 수업도 진행하면서 동시에 보강 일정에 맞춰서 보강도 진행합니다. Biz sizlarga berilgan jadval bo'yicha darsimizni o'tamiz va unga qo'shimcha ravishda avvalgi qolib ketgan darslar o'rniga qo'shimcha dars bo'lyapti. 그리고 보강 주간에는 저희가 강의도 계속 올려야 되고 하기 때문에 줌은 사용하지 않겠습니다. Qo'shimcha darslar bo'layotgan paytda biz demak davomiy ravishda dars tayyorlayotganimiz uchun Zoomdan dars o'tmayapmiz. 관련된 질문이 있으신 분들은 텔레그램을 통해서 질문을 부탁드리겠습니다. Darsga oid bo'lgan savollar bo'lgan holatda Telegram orqali yuborishlar mumkin bo'ladi. 그리고 중간고사가 얼마 안 남았으니까 여러분들 중간고사도 잘 대비해 주셔야 돼요. O'rta nazorat imtihoniga uncha ko'p vaqt qolmadi, shuning uchun ayni paytda imtihonga tayyorgarlik qilib boringlar. 중간고사 관련된 안내는 추후에 다시 한번 드리겠습니다. Imtihon haqida ma'lumotlarni keyingi haftada sizlarga ma'lumot berib boramiz. 자, 그리고 저번 시간에 우리가 했었던 내용 중에서 조금 수정이 된 내용이 있기 때문에 안내를 먼저 하겠습니다. Avvalgi darsimizda o'tib o'tgan mavzular bo'yicha ozgina to'g'rilagan joyimiz bor edi, shuni tushuntirib o'tamiz. 재무상태표 계정 중에서 선급금이라는 계정이 있었습니다. Moliyaviy hisob bo'yicha bizda songukum degan narsa bor edi 14-da. 네, 14번에 있고요. 14-da joylashgan edi. 보시다시피 뒤에 bearish라는 말을 붙였습니다. Bu yerda ko'rib turganlaridek avans to'loviga berish degan so'z qo'shildi. 여러분도 수정을 해주시고요. Demak, uni to'g'rilab qo'yasizlar. 자, 그리고 선수금이 28번에 있었습니다. 28da sonsukum degani bor edi. Demak, bu ham avans to'lovi. 네, 이것도 보시면은 뒤에 olish라는 말이 붙어 있죠. Bunga demak olish degan so'zni qo'shib qo'yamiz. 이 부분도 수정을 해주시기 바랍니다. Mana shu joyni to'g'rilab qo'yasizlar, chunki ikkalasi ham bir xil bo'lib qolgan ekan. 자, 그리고 저번 주에 내어드렸었던 과제와 관련돼서 이야기하겠습니다. Va o'tgan safargi darsimiz bo'yicha avval shu to'g'risida gaplashamiz, mashg'ulot topshirig'imiz bo'yicha. 네, 먼저 선급금은 왜 자산일까라는 이야기를 했었죠. Birinchi sizlar bilan aytib o'tgan edik, nimaga avans to'lovini berish bu demak kapital deb aytgan edik. 네, 그리고 선수금은 왜 부채인가가 과제 1번이었습니다. Ikkinchi savolimiz avans to'lovini olish nima uchun, demak passiv tepadagi nimaga aktiv deb so'ragan edik. 네, 이 bu분에 대한 설명을 먼저 드리겠습니다. Birinchi shu haqida gaplashib o'tamiz. 자, 선급금은 계약금을 미리 준 것이라고 했습니다. Demak, bu avans to'lovi degani shartnoma pul to'lovini oldindan berish hisoblanadi. 네, 그랬고 이제 분개를 하면 보통은 차변에 선급금이라고 적고요. Demak, bu demak songukum deb yoziladi, avans to'lov deb yoziladi. 대변에는 예를 들어 현금을 줬다면 현금 이런 식으로 적히겠죠. Mana shu usulda naqd pul deb yoziladi. 자, 그리고 이 선급금은 자산이라고 했습니다. Buni biz aktiv deb aytdik. 그리고 자산이 증가하는 거라고 또 말씀을 드렸었고요. Demak, aktivni o'sib borishiga ta'sir qiladi deb aytgan edik. 네, 자산의 증가. 네, 위라살표 증가였고요. Demak, aktiv o'sib boradi shu bilan. 자, 그리고 현금이 대변에 있는 거는 자산의 감소겠죠. Bu tomonda demak kredit hisoblanib, demak u demak kamayib boradi deb aytdik. 우리의 질문은 요거였어요. 왜 선급금은 자산의 증가라고 기록을 하는가? Nima uchun biz avans to'lovini demak aktivlarda o'sib boradi deb aytgan edik. 이 이야기를 하기 위해서는 자산의 정의에 대해서 다시 한번 이야기할 필요가 있습니다. Buni tushuntirish uchun sizlarga aktiv haqida yana biroz gapirib o'tamiz. 자, 자산의 정의를 말씀드릴게요. Aktivni tushunchasi haqida gapirib o'tamiz. 자산은 과거의 거래나 사건의 결과로서 Demak, aktivlar bu avval bo'lib o'tgan tranzaksiya bitimlarining natijasi bo'lib, 그리고 지금 현재 내가 그 권리를 가지고 있는 건데 biz hozirda uni natijasida qandaydir haqni egador bo'lib turganmiz. 어떤 권리냐면 미래의 경제적 효익이 유입될 그 가능성이 있는 그 권리를 말하는 겁니다. Demak, avval bo'lib o'tgan qandaydir iqtisodiy demak faoliyatning natijasida biz qandaydir huquqqa erishdik degan ma'noni anglatadi.
미래 경제적 효익이 유입된다는 말은 나에게 돈으로 들어올 수도 있다. 이런 말이 되겠죠. ve kelajakda u menga pul bilan kelishi ham mumkin degan ma'noni anglatadi. 결국 자산이라는 거는 앞으로 미래에 나에게 그게 돈으로 바뀌어서 올 수 있는 것들을 다 자산이라 보는데요. Aktiv deganimiz, demak jasan degani bu bizga kelajakda qandaydir yo'l bilan bizga pul sifatida keladi degan ma'noni anglatadi. 그럼 계약금을 미리 줬다라는 의미의 선급금은 어떻게 해서 자산이 될까요? Demak, avansni to'ladik degani qanday qilib bizga aktivga aylanib qoladi? 이 부분은요, 그 계약이 취소될 수도 있거든요. Chunki shartnoma atkaz bo'lishi yoki rad etilishi ham mumkin. 계약이 취소되면 내가 준 계약금을 돌려받을 수도 있다는 거죠. Agar shartnoma demak atkaz bo'ladigan bo'lsa, biz bergan o'sha avansimizni qaytarib olishimiz ham mumkin. 그러한 이유 때문에 우선은 자산으로 잡아두는 겁니다. Shuning uchun uni demak albatta avvalo uni aktivda saqlab turamiz. 그리고 계약이 취소가 되면요, 여기 차변에 적혀있던 선급금을 대변에 적음으로써 제거시킬 수도 있고요. Demak, agar qaytadigan bo'lsa, bu pul qaytadigan bo'lsa, uni debitdan olib yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. 혹은 이제 거래가 성사가 되면 내가 계약금이란 건 미리 준 돈인데 미리 주고 실제로 내가 뭐 물건을 실제로 사온 거래가 성사되면 그때도 없앨 수도 있습니다. Lekin o'sha shartnomamiz oxirigacha yetib, amalga oshgandan keyin, demak, o'sha biz to'lagan avansimiz keyin hal bo'lib yo'q bo'lishi ham mumkin. 선수금은 그 반대의 의미라고 보시면 되겠죠. Sonsugum degani, demak, avans to'lovini olish degani, buni teskari ma'noda tushunishlar mumkin bo'ladi. 내가 이제 받은 건데 계약이 취소가 되면 돌려줘야 될 수도 있는 거잖아요. Bu men olgan avans puli bo'lyapti. Shuning uchun shartnoma agar rad etiladigan bo'lsa, bekor bo'ladigan bo'lsa, uni qaytarib berishim kerak bo'ladi. 그렇기 때문에 이것은 부채라고 잡을 수도 있는 거죠. Shuning uchun buni passiv deb tushunib olamiz. 이것도 분결함 적어 보겠습니다. Buni ham yozib ko'ramiz, analiz qilib. 먼저 계약금을 제가 이렇게 받았다 하면 차변에 현금 적으면 되고 Buni yozib o'tyapmiz. Demak, 200 qilib maqbulda. 대변에는 선수금 잡습니다. Bu tomonga esa demak avans deb 200 deb yozyapmiz. 차변에 있는 현금은 자산의 증가죠. Bu yerda demak aktivlar o'sishi bo'lyapti. 그리고 대변에 있는 선수금의 경우는 부채의 증가죠. Bu yerda passivlarni demak o'sishi bo'lyapti. 이런 것처럼 여러분 거래 판료소는 항상 기억하시라고 말씀드렸습니다. Sizlar uchun o'tgan safar aytib o'tdik. Demak, terminlarni, so'zlarni, nomlarni avval yodlab olinglar, albatta. 오케이. 그러면은 이제 두 번째 과제였던 상품과 제품의 차이에 대해서 말씀드리겠습니다. Ikkinchi topshirig'imiz bo'lganida sizlar bilan mahsulot va tovarni farqi haqida tushuntirib o'tinglar deb. 우선 이 두 가지의 공통점은요, 판매 목적입니다. Bu ikkalasini olib qaraydigan bo'lsa, ikkalasini ham umumiylik tomoni, ikkalasi ham sotish maqsadida qilingan. 그리고 이제 차이점은요, Bularning farqi esa 상품은 외부로부터 사온 거죠, 매입한 거. bu sanpum degani mahsulot bu tashqaridan olib kelingan bo'lyapti. 그 다음에 제품은 직접 제조했다. Bu yerda chepum bo'lsa, demak o'zi ishlab chiqargan mahsulot bo'lyapti. Endi qayta tashammon. Sanpum degani bizda o'zbek tilida mahsulot degan, tovar deganga to'g'ri kelyapti. San bu tovar oldi sotdini bildiradi. Demak, chepum bu mahsulot degani bo'lyapti. Chep yerda ishlab chiqarish ma'nosini anglatadi ingliz tilida. Demak, ikkalasini ham umumiyligi, ikkalasi ham sotish maqsadida tayyorlangan bo'lyapti. Endi farqiga to'xtaladigan bo'lsak, sanpum degani, demak tovar degani, demak tashqaridan sotib olish uchun sotib olingan bo'lyapti. Chepum bo'lsa ishlab chiqarilgan, o'zi tomonidan ishlab chiqarilgan degan farq bo'lyapti. 네, 이 내용은 예전에도 한번 말씀드린 적이 있을 겁니다. Sizlarga avval ham aytib o'tganimiz to'g'risida. 자, 그러면 소모품과 비품의 차이점까지만 하고 그 다음 진도 나갑니다. Bu yerda yana ikkita topshirig'imiz bor edi, yana bitta topshirig'imiz bor edi. Demak, somopum va bipumlarni farqi haqida gaplashib o'tgan edik sizlar bilan. 우선 소모품과 비품의 예시를 한번 보여드릴게요. Ikkalasiga hozir misol keltirib o'tamiz. 소모품은 예를 들면은 뭐 펜이라든지 Sizlar bilan o'tgan safar aytdik, demak ruchka deb aytdik. 그리고 뭐가 있을까요? 휴지 yoki bo'lmasa salfetkalar, 그리고 뭐 테이프 yoki bo'lmasa skotch teyp, shunga o'xshagan narsalar. 회사에서 이제 쓰는 것들이죠. Demak, o'sha korxonada ishlatilgan narsa deb aytgan edik. 자, 그럼 비품은요. Bu yerda demak bipum shaklida mebellar deb aytgan edik safar. 책상, 의자, Stol yoki stul, shunga o'xshagan kompyuter va katta jihozlar bo'lyapti.
그러니까 이런 식으로 있어요. 이 두 가지가 어떤 차이가 나는지 한번 생각해 보시고요. Bularni ikkalasini farqlab oladigan bo'lsak, so'm va pum degan demak kichkina narsalar bo'lyapti va bipum degani katta narsalar bo'lyapti. Ikkalasini farqlab olamiz. 자, 회계에서는 간단하게 하나의 기준만을 가지고 나누면 돼요. Bu yerda bitta shart bilan bo'lishimiz mumkin bo'ladi. 1년 이내에 사라지고 쓰고 없어지는 것이냐, 아니면 1년 넘게 사용할 것이냐. Bu yerda katta kichik narsalarni farqlashning bitta yo'li demak 1 yil davomida qoladimi, 1 yil davomida undan oshib ishlatiladimi, shu farqi bilan saqlab olamiz. 네, 그래서 1년 기준입니다. Demek 1 yil bo'yicha tushunib olamiz. 1 yildan oz bo'lgan bo'lsa so'm pumga, 1 yil ko'p bo'lgan bo'lsa bipumga solamiz. Mayda va katta bo'limlarga. 네, 그렇게 이제 판단을 하십시오. Shuni tushunib olamiz. 자, 그러면은 오늘은 손익계산서 개정을 한번 보겠습니다. Bugun sizlar bilan daromad to'g'risida hisobot haqida gaplashamiz. 우선은 여러분 손익계산서가 뭐였는지 기억나시나요? Sizlar eslatib daromad to'g'risida hisobot nimaligini? 자, 손익계산서의 정의를 먼저 한번 떠올려 볼게요. Sizlar bilan demak daromad to'g'risida hisobot haqida bir eslab olamiz. 일정 기간이라는 말을 썼었고요. Sizlar bilan belgilangan muddat degan so'zni ishlatgan edik. 일정 기간은 1월 1일부터 12월 31일 이런 것들을 말했고요. Misol 1-yanvardan boshlab 31-oy, 31-kun 12-oyga 그리고 경영 성과를 나타내는 표이다라고 했었습니다. va iqtisodiy demak natijani aytgan edik. Boshqa natijasini aytgan edik. 그리고 경영 성과는 수익에서 비용을 빼면 이익이 된다라는 산식을 통해서 이야기를 하고요. Bu yerda daromaddan hajatni olib tashlasak foyda qoladi deb aytgan edik. 이걸 T 계정으로 해서 손익계산서를 나타내면 T usulda yozilgan bo'lsak, T usulda 비용의 자리와 수익의 자리를 우리가 암기를 해야 된다고 했습니다. biz sizlar bilan o'tkazib aytgan edik, xarajatlarni qayerga yozilishi va daromadlarni qayerga yozilishini. 네, 그래서 보시다시피 비용은 차변이고 수익은 대변입니다. Bu yerda xarajatlar demak debitda yozilgan bo'lsa, demak daromadlar kreditda yozilyapti. 자, 그럼 밑에 있는 요 계정 과목들을 한번 보시면요. Pastga qaraydigan bo'lsak, kreditlarga 네, 계정 과목이 수익과 비용 계정 과목으로 이렇게 보일 겁니다. qaraydigan bo'lsak, demak hammasi asosan daromad bilan foyda bilan xarajatlarni turiga bo'linadi. 네, 그래서 그 계정 과목들을 하나씩 보면서 이야기해 보겠습니다. Bular to'g'risida bitta-bitta gaplashib chiqamiz. 자, 먼저 수익 계정들이 나오네요. Birinchi daromad to'g'risidagi predmetlar chiqargan. 어디까지 수익인지 한번 볼까요? Ko'ramiz qayergacha. 보시다시피 33번부터 33dan boshlab 네, 지금 39번까지 39gacha daromad to'g'risidagi predmetlar ekan. 자, 그럼 밑에 비용을 한번 보겠습니다. Undan keyin xarajatlarni ko'ryapmiz. 이 하라잣은 수익에 비해서 비용은 수익에 비해서 계정 과목 수가 더 많은 것을 확인할 수가 있습니다. Xarajatlarni qaraydigan bo'lsak, daromadlardan ko'ra ko'proq ekan. 이것은 왜 그럴까요? Nimaga unaqa? 이유는 좀 간단합니다. Sababi juda oddiy. 회사가 돈 버는 것은 사실은 물건을 팔아서 돈 버는 게 가장 크죠. Demak, kompaniya pulni qanday topadi? Demak, tovarlarni sotish yo'li bilan topadi. 그 외에는 크게 돈을 버는 루트가 없습니다. Undan boshqa bir yo'li yo'q pul topishni. 네, 그렇기 때문에 이제 종류가 적을 수밖에 없어요. Demak, shuning uchun demak daromadlarni turlari ozligi aniq. 근데 이제 비용과 같이 돈을 쓰는 것은 여러 방면에 다 많이 쓸 수 있거든요. Pul ishlatish, pul sarflash buni har xil turlari bo'ladi. 그래서 이제 이 계정 과목들이 비용 계정이 많은 겁니다. Shuning uchun xarajatlarning turlari ham ko'p. 자, 그럼 우선은 수익 계정부터 하나씩 보겠습니다. Ko'rib chiqamiz hammasini bitta-bittadan. 첫 번째 33번 상품 매출입니다. Birinchisi demak 33-da kelyapti, mahsulotlarni sotish. 보시다시피 두 개의 단어가 상품과 매출이라는 단어가 이제 같이 있죠. Ikkala so'z turibdi, demak tovarlar, mahsulotlarni sotish bo'lyapti. 이거는 계정 과목만 보셔도 여러분이 이해를 하실 수 있을 거예요. Nomini ko'rsanglar o'zinglar tushunib olasizlar. 네, 상품을 팔았을 때 tovarni sotganda, mahsulot sotilganda. 만약에 이제 제품을 팔았을 때라고 하려면 이름이 어떻게 바뀌면 될까요? Mahsulotlarni sotilganda deganda qanday o'zgartirsak bo'ladi? 앞에 제품으로만 바꾸면 되겠죠. Demak, mahsulotni tovarga o'zgartirsak bo'ldi. 상품과 제품이랑 단어 다르죠. O'tgan safar sizlarga aytdik, demak mahsulot bilan tovarlarni farqini. 다른 ikki xil deb aytdik. 다르죠. 요거랑 네. 상품이랑 제품 다른 네. 거죠. 네, 그렇게 바꾸면 계정 과목이 됩니다. O'zgartirib qo'ysak bo'ldi. 자, 그리고 이제 이자를 통해서 돈을 벌 수도 있거든요. yoki foizlar bilan pul topish mumkin bo'ladi. 근데 이건 이제 큰 금액은 아닙니다. Bu katta miqdor emas.
내가 이제 디파짓에 돈을 넣어놨는데 이자가 붙어서 수익을 얻었다. 그때 쓰는 계정입니다. Men depozit qo'ydim, o'shani natijasida foiz oldim, shunga o'xshagan demak daromad bo'ladi. 자, 그리고 임대료라는 게 있네요. Keyingisi ijara berish. 자, 이거는 내가 건물을 가지고 있을 때 U menda qandaydir bino bo'ladigan bo'lsa o'zimda, 네, 누군가에게 그 건물에 대한 사용료를 받는 겁니다. o'sha binoni ishlatishi bo'yicha men pul olishim shuni aytiladi. 네, 그렇기 때문에 이제 그렇게 기억하시고요. Shunday yodlab o'rganib olamiz. 자, 그다음에 수수료를 통해서 또 수익을 얻는 게 있네요. Yoki komissiya daromadlari bor. 네, 이것도 뭐 커미션 수수료를 내가 다른 어떤 걸 해주고 받는 겁니다. Bu degani men kimgadir qanday xizmat ko'rsatgan holatimda oladigan komissiya bo'ladi. 자, 그럼 37번을 한번 보십시오. 37ni ko'ramiz. 우리 단기 매매 증권이라는 걸 배웠던 기억이 나시나요? Eslatib bo'lsa, qisqa muddatli va qimmatbaho qog'ozlar haqida gaplashgan edik. 네, 그 단기 매매 증권을 여기서 나오거든요. 여기까지 단기 매매 증권 맞죠? Bu yerda qisqa muddatli qimmatli qog'ozlar haqida kelyapti. 그리고 그걸 팔았다. Uni sotdi degan. 그래서 그거를 이제 처분이라는 말을 쓰고요. Undan sotilgan, sarf etishdan olingan daromad deb ishlatilyapti. 근데 내가 산 것보다 좀 더 비싸게 팔면 이익이 되겠죠? U degani men o'sha narsani olganimdan keyin uni qimmatroqqa sotsam menga foyda bo'ladi. 네, 그래서 그거를 처분 이익이다라고 하는 겁니다. Shuning uchun uni tasarruf etishdan foyda deb aytiladi. 어디까지 처분인가요? Tasarruf etish. yosh ochiq. Sebonchi. 요거까지? yoki 요까지? 네. 네, 요까지가 처분입니다. 자, 제가 이 계정 과목을 가운데 줄을 두 개를 껐죠. E'tibor qilayotgan bo'lsalar, ikkita joydan chizib tortib qo'ydim. 계정 과목의 구성을 나타내는 겁니다. bo'lib tushuntiryapmiz. 먼저 단기 매매 증권이라는 자산을 Avval qisqa muddatli qimmatli qog'ozlarni 처분을 했는데 tasarruf etishdan olingan 이익이 생겼다. daromad deb tushunib 그 뜻입니다. shu ma'noda. 특히 요 자산에 있는 요 부분 있잖아요. Ayniqsa mana bu joyga e'tibor qilamiz. 요건 이제 다른 자산 이름으로 바꾸면은 계정 과목 이름이 됩니다. O'zgartirib o'sha holatda qoldirgan bo'lsak ham boshqa predmetga aylanadi. 자, 밑에 계정 보시면서 이야기하면 좀 더 이해가 잘 되겠죠. Yana pastdagini ko'radigan bo'lsak yana tushunarli bo'ladi. 네, 여기도 보면은 요까지가 자산 이름이고요. Bu yergacha bo'lgan predmet nomi bo'lyapti. 자, 여기까지는 처분했다는 뜻이고 Bu yerda o'sha aktivni demak tasarruf qilishdan 그다음에 degan ma'noni anglatyapti. 이익이 생겼다. Shu natijada foyda daromad bo'ldi degan ma'noni anglatyapti. 보시다시피 여기 자산의 이름만 바뀐 거잖아요. Bu yerda faqat aktivlarni nomini o'zgartiryapmiz xolos. 그래서 계정 과목 이름은 그냥 외우는 것이 아니라 이렇게 이름의 체계를 잘 따져가면서 기억하시면 좀 기억하기 편할 것이다. Predmetlar nomini o'rgangan paytda demak bo'lib o'rgansanglar osonroq bo'ladi. Nima haqida, nima qilinyapti. 자, 그리고 마지막으로 잡이익이라는 게 있습니다. Oxirgisi turli xil foydalar deb kelyapti. 잡이익은 이제 여기 어떤 여기 넣기도 애매하고 저기 넣기도 애매한 것들 그런 것들을 다 모아서 잡이익이라고 합니다. Bu yerda turli xil foydalarni boshqa bo'limlarga qo'ya olmagan holatda qolgan foydalarni yoziladi. 자, 그럼 이제 비용을 한번 볼까요? Endi xarajatlarni ko'rib chiqamiz. 자, 비용 계정 같은 경우는 먼저 매출원가라는 게 있네요. Birinchisi, demak, sotish qiymatidan boshlanyapti. 매출원가는요, 내가 물건을 판 게 매출액이었는데 Bu degani men tovarlarni sotsam sotish qiymati bo'ladi. 요거는 위에 있는 33번이랑 연결시켜서 보세요. 33 bilan bog'lab ko'ramiz, 33 bilan. 네, 33번과 40번은 짝입니다, 짝. Ikkalasi demak birga kelyapti. 내가 얼마를 여기 판매가 여기 33번은 판매가입니다. 얼마에 팔았느냐. Bu yerda necha pulga sotganligimizni narxi bo'ladigan bo'lsa, 그리고 그 물건 판 거의 원가는 요 40번에 적히는 거죠. bu yerda qirig'ida esa o'sha sotishni narxi qo'yilyapti. 우리가 매출액 빼기 매출원가라고 하는 거 기억나시나요? Sizlar bilan avval aytgan edik sotish narxi haqida. 제가 손익계산서 그림을 쫙 그려주면서 매출액에서 매출원가를 빼는 이런 식을 하나 그려준 적이 있을 겁니다. Sizlar bilan e'tibor qilgan bo'lsangiz, o'sha yerda demak qancha pulga sotildi, qancha xarajat qilindi, u yozib o'tilgan edi. 우선 한번 그거 내용을 다시 복습하겠습니다. Yana bir eslatib o'tamiz. 그때 우리 손익계산서 그림을 제가 암기하라고 했었습니다. Sizlar bilan o'shanda demak daromad to'g'risida yozib tushuntirilgan edi. 먼저 매출액에서 출발한다 했었죠. Bu yerda savdodan tushum bo'lyapti. 세일즈입니다, 이거. Savdodan tushum bo'lgan tushum. 그리고 매출 원가를 빼고 Va demak savdo xarajatlarini ayirib tashlagan bo'lsak, 그리고 매출 총이익이라고 했습니다. demak savdodan tushgan umumiy foydaga hosil bo'lyapti.
그 밑에 이제 판매 관리비를 뺐었죠. u yerda demak savdoni nazorat qilish xarajatlari 그리고 영업이익이다라고 했습니다. va buni demak savdo faoliyatidan tushgan daromad deb aytyapmiz. 그리고 영업 외 수익을 더한다 했었고요. Undan tashqari daromaddan tashqari foydalar bo'lyapti 그 다음에 영업 외 비용을 뺍니다. va undan daromaddan tashqari xarajatlarni aylaymiz. 그리고 법인세 차감전 순이익이라는 게 나오는데 Va undan tashqari demak bu yerda to'lovlar bor. 이건 이제 세금 차감 전 순이익이라는 뜻이고요. Bu degani o'sha soliqlar bo'lyapti. 그리고 이제 세금을 뺍니다. Soliqni ajratishsak 그리고 마지막으로 당기 순이익이라는 게 나오죠. va bizga o'sha qisqa muddatli daromad kelib chiqadi. Demak foyda kelib chiqadi. 이게 최종적으로 우리 회사가 손에 쥐게 되는 돈입니다. Bu demak oxiri bizni kompaniyani qo'liga tushadigan daromad foyda bo'ladi. 자, 지금 이야기는 요 두 가지를 이야기하고 있는 거예요. 아까 Biz 계속 hozir sizlar bilan gaplashayotganimiz tepadagi ikkalasi bo'lyapti. 요 매출액 부분에 상품 매출이라는 계정이 소속되고요. Bu yerda demak tovarlarni sotish bo'yicha tushum bo'lyapti. 혹은 내가 제품을 팔았으면 제품 매출도 요 이 매출액이라는 카테고리에 소속이 됩니다. Bu yerda yozilayotgan narsa ham o'sha tovarlarni sotish yoki mechul sanpum bilan chepumni ikkalasi bir xil joyga yoziladi deb aytilyapti. 보시다시피 계정 과목은 상품 매출, 제품 매출이지만 카테고리는 매출액입니다. Demak, tovar bo'lishidan qat'iy nazar yoki mahsul bo'lishidan qat'iy nazar ikkalasi mechullikka bir xil joyga yoziladi deb aytilyapti. 그리고 그 다음으로 봤던 게 이제 매출원가 부분이었죠. Keyin undan keyin ko'rgan bo'lsak, demak savdo xarajatlari bo'lyapti. 이것도 세부적으로 나누면 상품 매출원가, 제품 매출원가라고 부릅니다. Ularni ham ikkalasini biladigan bo'lsak, demak sanpum tovarlarni sotish xarajatlari yoki mahsulotlarni sotish xarajatlari bo'lib bo'linsa bo'ladi. 그런 식으로 구분을 해야 되고 카테고리가 나눠진다는 거 기억해 주세요. Kategoriyalarga bo'lishimizni esda qolsin sizlarda. 자, 그리고 이제 그 다음 계정 과목 보겠습니다. Keyingisini ko'rib o'tamiz. 매출원가 다음에는 이자 비용이 있습니다. Undan keyin foiz to'lovlari bor. 이것도 아까 위에 34번에서 보셨던 것처럼 비교하시면서 보세요. Salavaslar bilan 34da ko'rgan edik, o'sha bilan taqqoslab ko'rasizlar. 요건 이자를 줬다. 그래서 이자 비용이 됩니다. Demak, biz foiz to'ladik, o'shuning uchun piyonga demak xarajatga yoziladi. 자, 그 다음에 임차료가 있네요. Keyingisi ijara xarajati bo'lyapti. 요 임차료도 아까 35번과 비교하면서 보세요. 35ga taqqoslab ko'ramiz buni. 35번은 월세를 받은 것이고 지금 40번 요거는 렌트료를 내가 준 겁니다. 35da ijara haqqini to'lagan bo'lsak, bu yerda ijara haqqini 35da ijara haqqini bergan bo'lsak, bunda ijara haqqini yo'q, 35da ijara haqqini olgan bo'lsak, bu yerda ijara haqqini beryapmiz. 네, 그리고 이제 수수료 비용입니다. Undan keyin to'lov xarajatlari bo'lyapti. 요 수수료 비용도 아까 36번에 있던 수수료 수익과 비교하시면서 보십시오. Qurg'ishni 36 bilan tushunib ko'ramiz. Demak, bu yerda to'lov xarajatlari komissiya xarajatlari bilan bir xil. 계정 과목이 맞나요? 36번이랑 43번. 네, to'lov komissiya. 받은 거고. 네, 이거는 받은 거, 이건 주는 거. 네, 맞아요. 이렇게. 자, 이제 44번 보겠습니다. 44를 ko'ramiz. 44번은 급여네요. 44da ish haqi ekan, oylik ekan. 직원에게 급여를 주면은 이거를 이제 급여라는 계정을 쓰면 됩니다. ish xodimlarga ish haqi berilsa, buni ish haqi deb yozamiz. 근데 주의하실 점이 뭐냐면 우리는 항상 공개할 때요. 회사의 입장으로 생각하셔야 돼요. Biz har doim yozayotgan paytda demak hisob bilan to'g'rilab ogoh bo'lib yozishimiz kerak bo'ladi. 회사가 직원에게 급여를 줬다는 것은요. 비용 처리가 됐다는 뜻인 거예요. Demak, bu ishxona, demak kompaniya ish xodimiga ish haqi berdi degani, demak bu xarajatga yoziladi. 그 직원의 인적 자원, 즉 서비스를 회사가 돈 주고 산 개념이거든요. Bu degani o'sha ishxonada ishlagan odamni inson resursi sifatida foydalanib, unga xarajat qildi degan ma'noni anglatadi. 그래서 그걸 급여라고 합니다. O'shuning uchun ish haqi deb yozamiz. 자, 그다음 복리후생비를 한번 보겠습니다. Keyingisi ijtimoiy nafaqa xarajatlari. 복리후생비는 옆에 내용을 한번 보시면 종업원들에게 회사가 제공해주는 여러 가지 혜택들입니다. Bu izohga qaraydigan bo'lsak, xodimlarni turli demak xarajatlariga beriladigan pullar bo'ladi. 자, 그래서 좋은 회사, 큰 회사일수록 이런 복리후생이 엄청 잘 되어 있습니다. Bu qanchalik katta kompaniya bo'ladigan bo'lsa, yaxshi kompaniya bo'ladigan bo'lsa, bularni turlari ko'payib boraveradi. 그 직원의 뭐 주거료, 그냥 렌트료도 내주기도 하고요.
hattoki o'sha ish xodimlarini arenda pullarini, ijara pullarini ham beradigan kompaniyalar bor. 아니면 뭐 영어 공부를 하라고 학비를 대주기도 하고. yoki bo'lmasa ingliz tilini o'rgangin deb turib o'quv to'lovlarini qilib beradigan kompaniyalar bor. 그게 이제 좋은 회사일수록 그런 혜택이 많습니다. qanchalik yaxshi kompaniya bo'lgan bo'lsa, uni demak imkoniyatlari cheksiz ko'payib boradi. 여러분도 열심히 노력하셔서 그런 복리후생이 좋은 회사에 들어가기를 기원하겠습니다. Sizlar ham yaxshiroq o'qib, yaxshi ishxonalarga, shunaqa yaxshi ishxonalarga ishlashlarini tilab qolamiz. 자, 그다음 46번입니다. 46ni ko'ramiz. 차량 유지비입니다. Keyingisi avtotransportlarga texnik xizmat ko'rsatish xarajatlari. 차량 유지비는요, 회사의 차가 대상입니다. Bu faqat o'sha kompaniyaga tegishli bo'lgan avtomobillarga taalluqli bo'ladi. 그리고 그 회사 차를 회사 일로 영업용으로만 써야 됩니다. Va o'sha avtomobillarni faqat o'sha kompaniyani ishlari bo'yicha ishlatish kerak bo'ladi. 그때 차량 유지비라는 계정을 쓸 수 있는 거예요. Shundagina mana shu birimga yozsa bo'ladi. 뭐 사장님의 개인 용도로 쓴다든지 agar aytaylik boshliqni o'zini shaxsiy manfaatlari uchun ishlatadigan avtomobil bo'lgan bo'lsa, 직원 개인 용도로 쓸 때는 이 계정을 쓸 수가 없습니다. bunday holatlarda bu yerga yozib bo'lmaydi. 자, 그다음 51번, 그다음에 어디고? 그다음 47번 보겠습니다. 17ni ko'ramiz. 여비교통비라는 말을 쓰고 있고요. Xizmat safari xarajatlari deb aytilyapti. 여비교통비는 키워드가 출장이라는 단어입니다. Bu yerda bizda asosiy demak kalit so'z bu ishga borish. 네. 그래서 이 출장, 우리 직원을 출장 보낸 다음에 회사에서 돈을 준다. 그거는 여비교통비라는 계정을 씁니다. Agar biz ish xodimlarga ishga borib kelishga pul beradigan bo'lsak, o'sha xizmat safari xarajatlariga yoziladi. 자, 그다음 48번입니다. 48ni ko'ramiz. 이건 통신비라는 계정이고요. Keyingisi aloqa uchun to'lov. 보시면은 전화요금도 있고요. Bu yerda telefon to'lovlari, 인터넷, internet 그리고 뭐 우편 같은 것도 있겠죠. yoki pochtaga o'xshagan narsalar bor. 이런 모든 것들을 하나로 통틀어서 통신 요금이 있기 때문에 통신비라고 하는 겁니다. Bularni umumiylashtirib, demak aloqa uchun to'lovlar deb aytamiz. 자, 그다음 보겠습니다. Keyingisi 지금 좀 지루할 수도 있지만 처음에 이 계정 과목들을 좀 잘 습득하셔야 앞으로가 편합니다. hozircha sizlarga qiyin bo'lishi mumkin, yoqmasligi mumkin, lekin yaxshi o'rgangan bo'lsanglar keyinchalik sizlarga qulay bo'ladi. 그리고 이번 주 수업은 제가 손익계산서 계정만 하면 마무리 지을 거기 때문에 조금 참고 잘 견뎌보세요. Sal ko'pga o'xshaydi bu safargi darslarimiz, lekin imkon qadar tushunib yodlab olinglar. 자, 49번 다시 보겠습니다. 수도광열비. 49 suv va issiqlik ta'minoti xarajatlari. 자, 수도광열비는 세 가지 단어가 조합이 되어 있는 건데요. Bu yerda 3ta so'z biriktirilgan. 먼저 수도, Birinchisi suv, 그리고 광은 그 전기, ikkinchisi demak elektr, shunga o'xshagan issiqlik 그리고 열은 가스입니다. yoki gaz ta'minoti. Shunday 네. bo'lyapti. 그래서 옆에 그 해설 내용을 보시면은 수도, 전기, 가스라는 말이 있을 겁니다. Uzoqqa qaraydigan bo'lsak, suv, elektr energiyasi va gaz degan so'zlar bor. 네, 그래서 이거를 다 한꺼번에 통틀어서 수도광열비다라고 하는 거고요. Bularni umumiylashtirib suv, issiqlik ta'minoti xarajatlariga yozamiz. 자, 그다음에 50번은 소모품비라는 게 있네요. Keyingisi 50-da kichik qiymatli narsalar xarajati bo'lyapti. 이거 아까 위에서 봤었던 소모품과 한번 비교를 하실 필요가 있겠죠. Sizlar bilan avval ko'rgandik, kichik narsalar deb aytgan edik, so'mopum deb. 아까 소모품은 16번에 있었습니다. Avvalgi demak darsimizda 16-da kelgandi. 이 둘의 우선 직관적인 차이부터 말씀을 드릴게요. Sizlar bilan farqi to'g'risida gaplashgan edik. 소모품은 자산이고요. Bu demak aktivlarga yoziladi. 소모품 B는 비용이네요. Bu yerda kichik qiymatli narsalar xarajati bu biyon demak xarajat bo'lyapti. 이름이 비슷한데 소모품 B는 보시면 뒤에 비용이란 말이 들어가니까 그렇게 구분만 할 줄 아시면 됩니다. Demak, ikkalasi ismi bir xil bo'lyapti, lekin oxirida xarajati degan so'z qo'shilganligi uchun demak xarajatga yozilyapti. 네, 요거의 차이점은 나중에 또 배울 거니까요. 지금은 이름만 익혀두십시오. Hozircha faqat nomini yodlab olamiz, keyin bular to'g'risida gaplashamiz. 자, 그 다음에 51번 봅니다. 51-ni ko'ramiz. 접대비입니다. Demak, bu yerda vakillik xizmatlari bo'lyapti. 자, 접대비의 가장 큰 키워드 하나를 먼저 말씀드릴게요. Bu yerda eng kerakli kalit so'z 거래처. bu biznes sheriklar bo'lyapti. 네, 이게 가장 큰 키워드입니다. Bu eng asosiy demak kalit so'z bo'lyapti. 여기까지 맞아요? 네. 자, 이 접대비는 거래처라는 키워드가 있고요. 이거는 뭐랑 비교해야 되냐면 Nima bilan solishtiramiz buni?
45번이랑 다시 비교해 볼게요. 45 bilan solishtirib ko'ramiz. 자, 45번에서는요, 키워드가 종업원이었습니다. Bu yerda kalit so'zlar 45da kalit so'zlar bu xodimlardir. 이 종업원한테 해준다는 요 옆에 내용을 한번 읽어보세요. Xodimlarga berilganlarni ko'rib o'tamiz. 보면은 Sovg'alar, tabriklar va hokazo. 뭐 의료, 선물, 경조사, 회식비 등이 적혀 있죠. Shular yozilgan, sovg'alar, ovqat, boshqa xarajatlar yozilgan. 그리고 우리 종업원한테 준다고 돼 있고요. Va bizni xodimlarga beriladi deb aytdik. 자, 근데 접대비 보십시오. Bu yerda esa 접대비도 뭐 식대, 선물, 경조비 똑같은 내용인데 bu yerda ham bir xil narsa, sovg'alar, tabriklar, hamdardlik xizmatlari yozilgan bo'lsa, 누구한테 주는가가 다릅니다. bu yerda kimga berishlik bilan farq qiladi. 그래서 이 대상에 따라서 계정 과목을 다르게 쓰셔야 됩니다. Demak, o'sha berilayotgan odamga qarab farqli joyga yozilyapti. 요거 구분하는 게 왜 중요한지에 대해서 설명드리겠습니다. Nimaga bularni farqiga boshlashimiz kerak? 왜냐하면 여기 세법과 관련이 있습니다. Bu demak soliqqa taalluqli narsa bo'lganligi uchun. 텍스 세법에서는 무분별하게 접대를 하는 거는 금지하고 있습니다. Demak, bu yerda qonun bo'yicha demak hammaga ham sovg'a salom berish mumkin emas. 그래서 이런 것들을 비용 인정도 안 해주고 세금을 더 많이 걷어갑니다. Buning natijasida demak soliqlar ko'payib qolishi mumkin. 그럼 회사는 어떻게 할까요? Demak, kompaniya qanday qiladi? 우리 직원도 같이 식당에 가고 다른 회사 그 거래처 직원도 같이 회사에 갔다. 그럼 우리 이 밥을 사줬는데 이 돈은 누구한테 사준 걸까요? Aytaylik, kompaniyani o'zini xodimlari ham birga borishdi, ovqatlangan va biznes hamkorini, boshqa kompaniyadan odamlar ham birga borishdi. Kimga yoziladi bu xarajatlar? 아까 말한 것처럼 접대비는 세법에서 혜택이 없고요. Demak, bu vakillik xizmatlari xarajatlari demak soliqdan hech qanday imtiyoz yo'q. 복리후생비는 세법에서는 비용 처리 인정을 다 해줍니다. o'zini kompaniyasida xodimlar yozilgan, bu hammasidan olinadi. 여러분 비용 처리 인정해준다는 말이 세금을 적게 낸다라는 말과 같다는 거 이해가 되시나요? Bu yerda aytilayotgan narsa, demak soliqlardan imtiyoz beriladi degani, soliqlarni kamroq to'laydigani bilan bir xil narsa bo'lyapti. 자, 보시면 우리 수익에서 비용을 빼면 이익이라고 하잖아요. Biz sizlar bilan aytib o'tgandek, daromaddan xarajatni olib tashlasak foyda deb aytgandik. 보통 세금은 요 이익의 세율을 곱해서 세금이 나오는 거거든요. Bu demak bizga tushgan foydani foizidan soliq to'lanadi. 그러니까 비용 인정이 된다는 말은 비용이 높아진다는 뜻이고 Bu demak biyon xarajatlarni tan olindi degani xarajatlar ko'paydi degani bo'lyapti. 비용이 높아지면 이익은 줄어듭니다. Xarajatlar ko'payish natijasida foydamiz kamayadi. 그러면 세금도 줄어들죠. Va buning natijasida soliq ham kamayadi. 그러니까 회사는 돈을 많이 벌고는 싶지만 세금 신고할 때는 이익을 적게 보고하고 싶어 합니다. Demak, pul topish maqsadida kompaniya imkon qadar o'zini foydalarini yashirishga harakat qiladi. 그래서 보통 세법에서는 접대비와 같은 부분은 비용 인정 안 해주고요. 잘. Shuning uchun demak qonun tomonidan vakillik xizmatlarini xarajatlarga yozmaydi. 혹은 인정해주더라도 그 금액을 100% 다 인정 안 해주고 조금만 비용 처리할 수 있게끔 합니다. Agar tan olgan taqdirda ham uni 100% tan olmasdan bir qismini tan oladi xolos. 그래서 회사는 45번에 있던 복리후생비로 처리하고 싶어 하고 실제로도 그렇게 장부 처리를 많이 합니다. Shuning uchun demak 51da yozilgan vakillik xizmatlarini ko'proq qilib berishga xodimlarga qo'llanma qilib yozib berishadi. 자, 이제 52번 보겠습니다. 52 o'tamiz. 세금과 공과라 돼 있죠? Demak, soliqlar va kommunal xizmatlar kelyapti. 이것은 회사가 내는 세금이나 공과금을 말하는 겁니다. Bu degani o'sha kompaniya to'laydigan mulk solig'i yoki boshqa soliqlar hisoblanadi. 우리가 방금 위에서 말했던 저 세금하고는 좀 달라요. Avval aytib o'tgan solig'imizdan ko'ra bu farq qiladi. 위에서 말했던 세금은 법인세, 그러니까 회사가 내는 세금을 뜻하는 거고요. 회사가 벌어들인 수익에 대한 세금을 말하는 거고요. Avval aytganimiz bu daromad solig'i bo'lyapti. Daromaddan tushgan, demak foydadan tushgan soliqlar to'layotgan bo'lsa, bu yerda boshqa soliqlar bo'lyapti, umumiy soliqlar. 52번은 옆에 있는 내용처럼 뭐 자동차세라든지 이런 소소한 세금들, 우리 재산에 대해서 내는 그런 세금들을 말하는 거예요. Bu yerdagi soliqlar faqat o'zimizdagi demak kapital narsalarimiz haqida to'lagan soliqlarimiz bo'lyapti. Mulklarimiz bo'lyapti. 그렇게 차이를 보시면 되겠습니다. Shu bilan farqlab olamiz. 자, 그다음 53번 보험료입니다. 53다 ko'ryapmiz, sug'urta xarajati. 이것도 회사가 화재보험, 그러니까 불이 창고에 불이 나면은 돈을 보험금을 탈 수 있는 그런 보험이 있거든요.
Bu yerda bu sug'urta shunaqaki qanaqadir ofat bo'ladigan bo'lsa o'shandan foydalanadigan sug'urta bo'ladi. 혹은 자동차가 파손이 되면은 돈을 받을 수 있는 그런 보험도 있습니다. yoki avtomobil qandaydir zarar ko'rgan bo'lsa, avariya bo'lgan bo'lsa, unga oladigan sug'urta bo'ladi. 그런 돈을 보험회사에다가 낸 것을 보험료라고 합니다. Buni o'sha sug'urta kompaniyasi to'lagan pulni sug'urta xarajati deb atadi. 이 보험에 대한 이야기는 제가 언젠가 기회가 되면 한번 자세하게 이야기를 해드리겠습니다. Sug'urta haqida sizlar bilan imkon bo'lganda bir astoydil gaplashamiz. 아직은 우즈벡에는 보험이 다양하게 있지 않다라고 들었거든요. Men hozirda O'zbekistonda sug'urtani turlari kamroq deb eshitdim. 근데 이 보험이라는 개념은 이미 많은 나라에서 지금 발전이 됐기 때문에 조만간 우즈벡에도 이러한 개념이 들어올 것으로 예상이 됩니다. Sug'urta bu boshqa davlatlarda juda keng tarqalgan tushuncha, juda moda bo'lgan. O'zbekistonda ham keyinchalik demak mashhur bo'lib ketsa kerak deb o'ylayman. 자, 이제 광고 선전비 오겠습니다. Keyingisini ko'ramiz, reklama xarajatlari. 회사가 물건을 잘 팔기 위해서는 마케팅 같은 걸 해야 되겠죠. Kompaniya o'zining mahsulotini yaxshi sotish uchun marketing qilish kerak bo'ladi. 그렇게 할 때 뭐 여러 가지 광고도 하고 선전도 하겠죠. Demak, reklama qilish kerak bo'ladi, uni targ'ib qilish kerak bo'ladi. 그렇게 할 때 발생한 돈들을 광고 선전비라는 비용으로 처리합니다. Ana shunday xarajatlarni demak reklama xarajatlari deb yozamiz. 자, 이 키워드는 불특정 다수라는 말이 있어요. Bu yerda kalit so'zni demak so'zlarga reklama xarajatlari belgilab qo'yapmiz. 소눌리까지. 네, 불특정 다수는 뭐 모르는 사람 아무한테나 이렇게 광고를 하는 거잖아요. Demak, noma'lum odamlarga demak sotishni bildiryapti. 우리가 TV에 물건 광고를 하면 누가 보는지 우리 회사는 모르죠. Biz misol uchun televizorda reklama qilgan bo'lsak, uni televizorda kim ko'rishini bilmaymiz. 그런 걸 이제 불특정 다수에게라고 합니다. Shuning uchun demak mahsulotlarni noma'lum sonli odamlarga sotish deb aytilyapti. 자, 이제 55번 보겠습니다. 55ni ko'ramiz. 운반비입니다. Demak, transport xarajatlari. 자, 이거는 중요한 게 상품을 매출할 당시라는 말이 있고요. Bu mahsulot sotish uchun yetkazib berish payti deb aytiladi. 그때 이제 운반비가 발생하는 거예요. O'sha paytda demak transport xarajatlari paydo bo'ladi. 주의할 점은 매출입니다. 매입이 아니에요. Bu yerda e'tibor qilish kerak bo'lgan narsa bu mahsulotni sotish bo'ladi, mahsulot olish emas. 그거 주의하십시오. E'tibor qilamiz. 자, 그다음 수선비입니다. Keyingisi ta'mirlash xarajatlari. 요거는 이제 수리비라고 보시면 돼요. Demak, tuzatish xarajatlari deb ko'rishimiz mumkin bo'ladi. 우리 회사의 건물 비품 기계 장치가 고장 났을 때 혹은 뭐 내가 수선 유지를 하고 싶을 때 나오는 비용입니다. Bizning kompaniyamiz binosi bo'ladi, avtomobillar bo'ladimi? O'shalarni ta'mirlashda ishlatiladigan xarajatlar hisoblanadi. 자, 그다음 57번입니다. 57ni ko'ramiz. 도서인쇄비라고 되어 있죠. Bu yerda demak kitoblar va bosmalar xarajatlari. 이거는 책이나 아니면 인쇄된 것들을 살 때 드는 돈을 뜻하는 겁니다. Bu yerda o'sha kitoblar yoki bosmalarni xarid qilganda ishlatiladigan xarajatlar bo'ladi. 네, 이때 이제 도서인쇄비라고 하고요. Shunda ishlatiladi bu xarajatlar. 자, 이제 거의 끝났습니다. Deyarli tugab qoldi. 지금 58번, 59번은 아까 위에서 봤었던 거랑 비교하면 되겠네요. 58 va 9ni tepada ko'rganimizdan taqqoslasak bo'ladi. 아까 전에도 이렇게 계정 과목 자산 이름이 나오고 Sal avval sizlar bilan aytganimizda demak aktivlarni chiqqan edi. 그 다음에 처분해서 이 처분이 여기까지인가? Tasarrufdan chiqarish yoki hatto yoki tasarruf chiqarish. 네, 여기 처분이란 사건이고 네. 아까랑 다른 점은 손실이 떴네요. Bu yerda ko'rgan bo'lsak, faqat nomi bo'lyapti aktivni va tasarrufdan chiqarish va bu yerda zarar degan so'z qo'shilyapti. 얘도 마찬가지로 자산 이름 먼저 나오고 Bu yerda ham bir xil, demak aktiv nomi chiqyapti. 처분을 했는데 Tasarruf chiqarish va 손실이 떴다. zarar degan so'z qo'shilyapti. 저 기억할 거는 손실은 비용 처리가 되는 거라면 것만 기억하시면 되겠네요. Demak, bu yerda bilib qo'yishimiz kerak bo'lgan narsa zarar degan so'z yozildimi, demak bu xarajatga yozish kerak bo'ladi. 자, 마지막으로 잡손실입니다. Va oxirgisi turli xil zararlar bo'lyapti. 자, 이건 비용 처리를 해야 되겠는데 어떤 계정으로 해야 될지 모르겠을 때 쓰는 계정입니다. Bu yerda xarajat bo'lgani, lekin qayerga yozishni bilmaymiz, o'shanda yoziladigan joy bo'ladi bu. 자, 여기까지가 손익계산서 계정이고요. Mana shu joyigacha demak daromad haqidagi hisobotni predmetlar bo'ldi. 일단 강의 영상은 보통보다는 좀 짧게 찍었지만 Odatdagidan ko'ra kamroq video zapis qildik sizlar bilan. 여러분들이 꼭 시간 내서 해야 될 게 있습니다. Lekin vaqt ajratib qilishingiz kerak bo'ladi, albatta. 그것은 네, 오늘 배운 이 계정 과목들을 한번 다 적어 보세요. Bularni hammasini yozib chiqinglar. 그리고 이 내용을 보고 바로 계정 과목 이름을 안 보고도 적을 수 있을 정도로 연습을 해 보세요. Demak, shunchalik yaxshi yozinglarki, yaxshi o'rganinglarki, demak, mana shu yerda ko'rayotgan
izohdan kelib chiqib qaysi predmet qaysi turga kirishini yozib qo'yinglar. 지금까지 우리가 재무상태표 계정과 선입계산서 연습을 했잖아요. Sizlar bilan hozirgacha ikki turda ko'rdik. Demak, tepada ko'rdik, moliyaviy hisobotni va daromad hisobini ko'rdik. 제가 이 내용을 주고 여러분들이 여기 답을 적는 것을 중간고사에 출제할 겁니다. Sizlar bilan demak nazorat imtihonida izoh berib, izohni yonida o'sha predmet nomini va turini yozadigan topshiriq beriladi imtihonda. 그렇기 때문에 꼭 공부를 하셔야 됩니다. Shuning uchun albatta o'qib yodlashinglar kerak bo'ladi. 자, 강의는 여기까지 하겠습니다. Darsni shu yergacha to'xtatamiz. 네, 수고하셨습니다. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. 네, 서울링